Texnobazar оптом склад imizda ko'pchilik mijozlarimiz konditsionerlarni aksiyaga qo'ying deyishuvdi. Mana, aksiyamizni hozir e'lon qilamiz. Texnobazar оптом dan super aksiya 6 iyundan 2 iyulgacha. Ko'pchilik mana nechinchigacha aksiyani davom etadi deydi. Mana, 2 iyulgacha, xudo xohlasa. Avalonni mana oldi RVligi, o'sha katta motorligini, xudo xohlasa, eng chegirma narxi 6 million 700 ming so'm chiqadi deydi. Hozirgi narxi 5 million 920 ming so'mdan eng chegirma narxida bemalol kelib olib ketaverasizlar. A buni доставка siga keladigan bo'lsa, Chortoq ichiga бесплатный доставка si bilan chiqarib yuboramiz. Xudo xohlasa. Endi mana Avalonni, bu ham inverter motorli bo'ladi. Kattasi ham inverter motorli, bu kichkina motori. Kichkina motorimizni 5 million 600 ming so'm chiqarganimizni 4 million 880 ming so'mdan qilib qo'ydi. Bu ham Chortoq ichiga бесплатный доставка si. Endi Garanti firmasidan inverter motorligimiz eng chegirma narxida, xudo xohlasa, mana, 4 million 100 ming chiqib qo'ydi oldingi narx. Hozirda 3 million 250 ming so'm. A bu aksiyamiz mana 2 iyungacha bo'lgan, iyulgacha bo'lgan aksiyamiz hamma konditsionerlarimizga amal qiladi. Bemalol kelib, yoqtirib xarid qilib kelsangiz bo'ladi. Bizda yana qanaqa assortimentlar bor deb so'rashgan mijozlarimiz, mana, Aux firmasidan Premier, mana, Rules, Avalon hamma modellardan, mana, bemalol kelib, yoqtirib, o'sha 12 lik размер dan 24 размер ligacha bor, mana, ko'rsatib berasizlar. Ko'pchilik mana katta mehmonxonalarga, katta zallarga mana kolonna konditsioner bormi deyishadi. Mana, kolonna konditsionerlarimiz ham bor. Shivaki, Avalon, Haier, hamma assortimentlardan bor. Bemalol Texnobazarga murojaat qilaverasizlar. A buni ko'rayotgan videoinglardan narx navosini bilmayotgan bo'lsangiz, Telegram kanalimizga har bittasini eng chegirma narxini Telegram kanalimizga joylab qo'yganmiz. Telegram kanalimizga o'tib oladigan bo'lsa, adreslarimizni ham, lokatsiyalarimizni ham bemalol qo'yib qo'yganmiz. Chortoq ichiga бесплатный доставка sini uyingga eltirib beramiz. Qolgan joylardan aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, xudo xohlasa, lokatsiyani tashlab beramiz. Kelib, o'zinglar yoqtirib olib ketaverasizlar. 93 268 68 68 ga bemalol aloqaga chiqarasiz. Avalonni narxini, katta kichigini qancha sizlarda bo'layotgan bo'lsa, bizda arzon bo'lsa arzon, qimmat bo'lsa qimmat deb yozib ketasizlar. Layk bosish, подписка bosish esdan chiqmasin mana. Keng assortimentda konditsionerimizni olib ketaverasizlar 2 iyulgacha. Hammani kutib qolamiz.